O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, tezkor qidiruv departamenti hamda hududiy ichki ishlar organlari tomonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish yo'nalishida chora-tadbirlar muntazam ravishda olib borilmoqda. Jumladan, joriy yilning 29-iyun, 2-iyul kunlari Toshkent shahrining Chilonzor, Uchtepa va Mirobod tumanlarida o'tkazilgan bir qator tezkor qidiruv tadbirlari natijasida aksariyati muqaddam sudlanib, o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmasdan aholi orasida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini o'tkazish maqsadida qonunga xilof ravishda saqlash, tashish va jo'natish bilan shug'ullanayotgan 9 nafar shaxsdan iborat jinoiy guruh faoliyati fosh etildi. Mazkur jinoiy guruh tarkibida faoliyat olib borgan Farg'ona, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlari hamda Toshkent shahrida tug'ilgan 28 yoshdan 39 yoshgacha bo'lgan shaxslar Qirg'iziston Respublikasidan Farg'ona viloyatiga kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan ko'p miqdordagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini Toshkent shahriga olib kelib, noqonuniy sotish faoliyati bilan shug'ullanganligi aniqlandi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida noqonuniy muomaladan narxi 87 million so'mlik 1000 donadan ortiq kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari va sintetik giyohvandlik vositasi olindi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini respublika hududiga noqonuniy olib kirilishi va tarqalishiga qarshi kurashish yo'nalishida tizimli chora-tadbirlar davom ettirilmoqda.